Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'akibatu lilmuttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü suhbatımız mescidler ve bazarlar. Bu ikisi teng boladı mı? Hatta mekanlarında, joylarında ham birini birinden afzalligi farkı var. Bir joy başka joydan farklanadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kıladılar. Ahabbul biladi ilallahi mesacidoha ve abgadul biladi ilallahi asvaquha. Allah Ta'ala için en mahbub yer bu mescidler. Allah için en mabuğuz joylar bozorlar. Qayerda odam ko'p? Bozorda. Kimdir hayron bo'ladi. Nima endi bozorlar Alloh taolo uchun yomon ko'rilgan joy. Axir savdo sotiq, rizq, odamlarning tirishligi sababi yo'q. Mana shu darsni o'qiymiz. Ozginadan keyin nima uchun bunday deyilganligini inshaalloh tushunib olamiz. Qalbini masjidga bog'lagan kishini Alloh taolo qiyomat kunida hech qanday soya bo'lmaydigan kunda o'zining arshini soyasiga oladi. Peygamberimiz aytganlar: "Sab'atun yuzilluhumullohu fi zillihi yawma la zilla illa zillu." Hiç qanday soya bo'lmaydigan kunda Alloh taolo 7 toifani o'zining soyasiga, o'zining arshini soyasiga oladi. Shundan bittasi qalbini masjidga bog'lagan kishi. Demak, qiyin ish bu. Modomiki soya ostida turar ekanmi, demak oson emas bu narsa. Bir faraz qilaylik, katta shaharni megapolis deydi, mana hozirgi tilda katta bir katta shaharlardan birini tasavvur qilaylik. Xufton namozini odamlar o'qib bo'lishdi. Bir soat o'tdi. Masjidda hech kim qolmaydi. Lekin oshxonalar, kafelar, klublar bo'ladigan joylar odamlar bilan liq bo'ladi. To'g'rimi? Odamlarga nima bo'lgan o'zi, birodalar? Namozni o'qiydi-yu, shoshganicha nima qiladi? Tasbihga ham o'tirmasdan chiqib ketib qoladi. Bozorda o'tiraveradi. 1 soat, 3 soat, 5 soat, ha desa bir alam chiqay. Qayerga ketyapti? Bozorga. Yo Alloh. Shayton ularga mana shu masjidlarni yomon qilib ko'rsatib, bozorlarni chiroyli qilib qo'yganligi uchun bozorda o'tiraveradi, masjidda o'tira olmaydi. Kimni qalbi masjidga bog'langan bo'lsa, qiyomat kunida unga ajr katta qilib beriladi. Astaydu billah. Fi buyutin adinallohu an turfa va yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduvi val asol. Uchroq bir uylarda, ya'ni masjidlarda yoqilurki, Alloh ularni baland ko'tarib bino qilinishiga va ularda o'zining nomi zikr qilinishiga izn bergan, amr qilgan edi. Bozor qurilishini aytayaptimi? Baland qasr qurilishini aytayaptimi? Yo'q, masjid aytilanyapti. Endi agar o'sha masjid kichkina bo'lsa ham, eski bo'lsa ham, loydan bo'lsa ham, tomi shu shaxchalar bilan yopilgan bo'lsa ham, masjidmi? Allohning zikri, namoz bo'ladigan masjidmi? Har qanday binodan aziz bo'ladi Alloh taolaning nazarida. Unda kimlar bo'ladi? Rijalun la tulhihim tijaratun va la bay'un zikrillah. U masjidlarda shunday bir erkaklar, kishilar turadiki, erkaklar borki, ularni na tijorat, g'ana oldi sotdi, Allohning zikridan to'sib qo'ya olmaydi. Namoz vaqti bo'lganda shat do'konni yopib chiqib ketadi, o'g'il bolalar ko'payib qopti, alhamdulillah. Ozon aytilaveradi, eshitmay turaveradi. Bozorning holati o'zgarmaydi. A shu katta-katta savdo markazlariga, targ'oviy sentrlarga kirsang, bu imoratning ichida masjid qayerda desangiz, o'sha yerda savdo qiladigan savdogar ehtimol bilmaydi. Nimaga bilmaydi? Chunki bozorda g'aflat bor. Amrimni qays. Ularni davrida ozon aytganda do'konlar berkitilgan, hamma masjidga qarab yugurgan. Amr ibn Qays bozorga kirdida odamlarning holini ko'rib turib yig'ladi. Oldi sotdi, baqir chaqir, rost yolg'on qasam, molni o'tkazishlik uchun yolg'on gaplar. Nimaga yig'layapsiz deb so'rashuvdi. Javob berib aytdiki, ularga va'da qilingan narsadan odamlar naqadar g'aflatda ya? Ya'ni sizlarga jannat yoki jahannam va'da qilindi amallaringizga yarasha. Lekin odamlar bu narsadan g'aflatda. Bozorga borganingizda birodar, bir chekaga o'tib turib, kuzatib turing-da odamlarni. Tomoshani keragi yo'q. Artistizmni keragi yo'q. Hiylagarlikni keragi yo'q. Prosta tomosha qilib turing-da, olayotganini ham, sotayotganini ham. Hammasi rol o'ynaydi. O'ynaganda ham zo'r o'ynaydi. Aka boshqa pul yo'q-da deydi. Us-us nargi savdogar qaribpas, u ham bilib turibdi yolg'on gapirayotganini.
U ham aytadi. Uka, shu narxa kelganda deydi. Tushunyapsizmi? 10 so'm oxirgi pulim aka deydi. Nariga 20 so'mga beraman deydi, 15 ga kelishishadi. Demak, shuni ustaki artistlarda kerak yo'qda. Kuzatib ko'ringda. Ana shu bozordagi odamlarning juda ko'pchiligi g'aflatda bo'ladi. Shuning uchun ana shu bozorda turib, g'aflat makonida turib Allohni zikr qilgan odamni martabasi ulug' bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamda mana ma'sul duolar bor. Kim bozorga kirib turib, la ilaha illalloh vahdahu la sharika la, lahul mulku va lahul hamdu yuhi va yumit va huwa ala kulli shay'in qodir desa, falon ajrlar va'da qilingan. Qiyinmi? Oson, faqat esimizdan chiqib qoladi-da. To'g'ri, bozorda mana shu g'aflat uyida ham Allohni zikr qiladiganlar bor. Savdogarlarda hammasini yomon demaymiz, lekin bunaqalar juda ham oz. Bozorda 5 soat bekar turish hech narsa emas. Oshnasining do'koniga borib o'tiradi, laqqilab o'tiradi 5 soat. Lekin namozdan keyin, hamma salom berib turib chiqib ketgandan keyin yarim soat o'tirishlik musibat. Bilasizlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini, musulmon kishi masjidda o'zini suvdagi baliqdek his qiladi. Munofiq odam masjidda o'zini qafasdagi qushdek his qiladi. Qalbi masjidga bog'langan kishi, qalbi bozorga bog'langan kishi, bu ikkisi hargiz teng bo'lmaydi. Sa'd ibn Musayyab. Mana shu kishi 50 yil mobaynida takbiri tahrimaga, takbirul ulug'ga kech qolmagan ekan. 50 yil 5 mahal namoz mashqiga qatnagan, imom Allohu akbar deb quloq qoqqandagi birinchi takbiri tahrimaga kech qolmagan ekan. Bu qanaqa odamlar bo'lgan ekan, qarang. Payg'ambar alayhisalomni sahobalarini ko'ring. Rasulullohni sahobalardan bir jamoasi farz namozini o'qib olib masjidda o'tirishdi. Rasululloh chiqib ketdilar. Keyingi namozga kirganlarida ham hali kishilar o'tirishgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularni ko'rib turib, avvalgi namozdan beri kutib o'tiribsizlarmi? Ular ha deyishdi. Sizlarni bu yerda nima ushlab qoldi? Ular aytishdi, keyingi farz namozini kutyapmiz. Rasululloh, haqiqatdan shu narsa uchun masjidda qoldinglarmi? Ular vallohi faqat shu narsa uchun qoldik deyishdi. Rasululloh yana so'radilar, haqiqatdan shu narsa uchun qoldinglarmi? Ular vallohi faqat shu narsa uchun qoldik dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, sizlarni guvoh qilib aytamanki, albatta Alloh taolo sizlarni farishtalarga maqtaydi. Kishini manzilati martabasini ko'taradigan ishlardan bittasi tahorat qilishlik, qiyin bo'lib turgan paytda mukammal tahorat qilishlik va bir farz namoz tugagandan keyin ikkinchi namozni kutib turishlik. Azon aytishdan burun kirishlik nazarda tutilyapti birodarlar. Qalbini masjidga bog'lashlik. Rasululloh aytdilar, Allohga eng mahbub yurtlar masjidlar, Allohga eng mag'zub yurtlar bozorlar. Farqni bilib olishlik oson. Bozorda nima bo'ladi? Oldi sotdi, yolg'on yashiq, yolg'on qasam, bir-birini aldash, makr, yolg'on qasam. Masjidda nima bo'ladi? Masjidda Allohning zikri bo'ladi. Masjidda Allohning zikri bo'ladi. Endi bozorda yurgan odam o'rganib ketgan bo'ladi. Nimaga? Erkak ayolni aralashib yurishiga, ayollarning avratlari ochiq bo'lishiga. Endi biz faqat bizda emas, butun dunyodagi bozorlarning ahvoli mana shu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bozorga kirsalar odamlarga ta'lim berardilar. Kim savdosida bir yolg'onni qo'shgan bo'lsa, unga nasihat qiladilar. Chunki payg'ambarimiz aytganlar, "Man g'ashshana falaysa minna." Kim aldasa bu bizdan emas. Umar ibn Xattob, Abdulloh ibn Umar, Abu Hurayra, Sufyon rahimahumulloh. Bu insonlar bozorga tusharkan odamlarga nasihat qilardi, ularni to'g'ri yo'lga boshlashar edi. Hasan Basriy kunlarida birida bozorga kirsa, odamlar gavjum, odamlar shunday savdosi bilan ovora. "Ey qavm, hassilar bu yerda o'tiribsizlar, masjidda Muhammadning merosi taqsim qilinyapti." Odamlar eshitib, guvullab masjidga borishdi. Kirishuvdi, kirsa bir joyda odam, to'rtta odam namoz o'qiyapti. To'rtta odam ilm majlisida, to'rttasi zikrda o'tiribdi. Hech narsa yo'q. Hasan Basriyda topib, "Ey Hasan, nima qilganingiz bu? Ha nima qilibman? Ha Muhammadning merosi bo'linyapti dedingiz, borsak hech narsa yo'q u. Ha nima bor ekan u yerda? Ha namoz, zikr, ilm majlisi. Muhammadning merosi mana shu edi" dedi Hasan Basriy rahmatullohi alayh. Masjidda birodarlar payg'ambarlarning merosi taqsim qilinadi. O'shuning uchun ham odam ozroqda, chunki unga xaridor ozroq. Mana shu joyda birodarlar farq bor. Dunyo merosi taqsim bo'ladigan joy bozor,
ahiretinin mirası, enbiyaların mirası taksim kılınadığı joy mescid. Bozorga birinchi bo'lib kirmaslik va undan oxirgi bo'lib chiqmaslik. Mana shu sunnatdan bo'ladi, odobdan bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "La takunanna in istata'ta awwalu man yadkhulu as-suqa va la akhiru man yakhruju minha, fa innaha ma'rakatu ash-shayton va biha yansubu ra'yatahu." Agar qodir bo'lsang, dedilar Rasululloh, bozorga birinchi bo'lib kiradigan kishi ham bo'lma, undan oxirgi bo'lib chiqadigan kishi ham bo'lmagin. Albatta u bozor shaytonning ma'rakasidir. U unga o'zining bayrog'ini tikadi. Kelishdik-a? Bozorga shoshmaslik kerak ekan. Masjid buni aksi. Unga birinchi bo'lib kirganga ajr ko'p va oxirgi bo'lib chiqib ketganga ham ajr ko'p. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Ahmad Abu Dovuddan keltirilgan hadis: "Ihdaru solatal jum'ati vadunu minal imam." Cuma namazına kelinglar ve imamga yaqinroq bo'linglar. Fa inna ar-rajula la yazalu yata'akhkharu hatta yu'akhkharu fil jannati wa inda khalaha. Endi qarang. Albatta bir kishi kech qolib kelishida davom etaveradi, doim kech qolib kelaveradi jumaga. Hatto jannatga kiradi, kirganda ham Alloh uni kechiktirib kirgizadi. Demak, masjidga kelganda imkon boricha oldingi safga intilishlik kerak bo'ladi. Bu masjidga kirishdagi odob. Ama bozorga kirishlikda odob birinchi bo'lib kirish kerak emas bozorga va oxirgi bo'lib chiqishlik kerak emas. Masjid qurilishligi haqida juda ko'p fazilatli, bashoratli hadislar aytilgan. Ammo bozor qurgan odamga birorta bir bashorat aytilganmi? Lekin taassuf, nima quradi pul ko'p yeganlar ko'proq bozor quradi. Bozor quradi. Hozirda birodarlar bozorlar yaqinlashib ketgan bir ikkinchisiga. Masalan, zamonaviy bozorlarda olsak, savdo markazlari, targ'ovi sentrlar. Mana katta imoratda bitta targ'ovi sentr bor. Uni yon boshiga yana bitta imorat tushadi, unda ham shunday savdo markazi bor. Avvalgi bozorlar qanaqa bo'lar edi? Bitta bozor ikkinchi bozordan uzoqroq qilinardiki, xaridori ko'proq bo'lsin, ish yurishib ketsin. Hozir katta shaharga borsiz, mana bozordan chiqasiz-da, 10 metr yursa ikkinchi bozorga kirasiz. Mana shu birodalar, qiyomatni yaqinlashganligini belgisi. Bozorlarni bir-biriga yaqinlashligi. Endi masjid qurilishi haqida payg'ambarimizdan aytilgan bashoratlar. Qala nabiy sallallohu alayhi vasallam: "Man bana masjidan lillahi ka mafhasil qototin awasghara banallohu lahu baytan fil jannati." Diqqat. Endi hammamiz ham masjid qurishlikka imkoniyatimiz yo'q, lekin eshitib turinglar. Kim Alloh uchun masjid qursa, kaklikda inichalik yoki undan ham kichkinaroq, Alloh u kishiga jannatda bir uy bino qiladi. Kaklikda inichalik yoki undan kichikroq. Ammo ko'pchilik yig'ib qilingan, qurilgan masjid, ko'pchilik pul qo'shgan. Endi o'sha masjidni qurilishiga pul qo'shganlarni haqqini bo'lib chiqsangiz, o'sha kaklikda inichalik joyga yetgan puli. Lekin mana shu kishiga ham Alloh taolo jannatda bino qurishiga va'da qilinyapti. Masjid bilan bozorda farqini ko'ryapsizlar, birodarlar? Biz bozorda harom deganimiz yo'q, birodarlar. Odamlarda tirishlik, rizq manbai, halol savdo qilgan odam siddiqlar, shahidlar bilan birga bo'ladi. Biz kim haqida gapiryapmiz? Qalbini bozorga berib qo'ygan, masjidga umuman bormaydigan, ertalabdan kechgacha ishi bo'lsa bo'lmasa bozorda kun o'tkazadigan odamlarni aytyapmiz. Tushunarlimi? Unaqa odamlar hatto juma namoziga ham borishmaydi. Masjidga aloqador bo'lishlik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zamonlarida bir ayol Rasulullohning masjidini shuburib tozalardi. Vafot etdi. Sahobalar Payg'ambar alayhissalomni bezovta qilmasdan, ovora qilishmasdan janozasini o'qib ko'mib qo'yishdi. Haligi ayol bir kun, yarim kun ko'rinmay qolganda Rasululloh so'radilar: "Qani haligi ayol?" "Ha, Rasululloh vafot qildi, bir kun o'lib qo'ydik." Rasululloh ularni qilgan ishidan norozi bo'lib, "Meni olib boringlar qabrimning ustiga" dedilar. Qarang, masjidni shupurib tozalayotgan odamga Payg'ambarimiz qanchalik hurmat ko'rsatyaptilar. Endi masjidga pul sarflayotganlar-chi? Masjidni qurilishida turganlar-chi? Masjidda obod bo'lishiga xizmat qilayotganlar-chi? Bu ayolda ati ham noma'lum-chi? Shu ayol tufayli qabr ustiga borib janoza o'qishlik shariatimizga kirib qoldi. Shuning uchun masjidda xizmatini qilish, masjidda obodonchiligi bilan shug'ullanishlik sharaf musulmon odam uchun. Obod qilishlik birinchi o'rinda qadamlari bilan bosib kelib, safda turib namoz o'qishlik bilan bo'ladi. Orqasidan shupurib tozalashlik bilan bo'ladi. Xushbo'ylarni sepishlik bilan bo'ladi. Imoratini qurishlik bilan bo'ladi.
Masjid kurish deganda faqatgina pul bilan qurish deb olmaylik. Ha, albatta eng zo'ri shu, lekin hammada imkoniyat yo'q bu narsaga. Masjidga ko'proq qatnaylik. Masjidga ko'proq qatnaylik. O'tirasan, o'sha do'koningda ham savdo bo'lmaydi shu peshin paytida, ishonaver. Abedga desa bir soatga chiqib ketasan, 15 minutlik peshinga chiqmaysan. Endi masjidni kim obod qiladi, bilasizlarmi? Bozorlarni kim obod qiladi? Astagfirullah billah. İnnemâ ya'muru masâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhir. Allah'ın masjidlerini fakat Allah'a ve ahiret günüge iman keltirgen kişiler gene abad kıladı. İmanı var adamlar, Allah'dan korkan adamlar abad kıladı masjidini. İbrahim aleyhisselam ve İsmail aleyhisselam ikilisi. İki de peygamber, ata bala. Allah Teala bu iki peygamber gene ne buyurdu? Estağfirullah. وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَعِيلَ أَنْ تَحِيرَ بَيْتِيَ لِلْتَّائِف۪ينَ وَالْعَاكِف۪ينَ وَرُكَّعِ السُّجُودِ Masjidini kuruştu, masjid bitti. İbrahim bilen İsmail'e menin baytimini tavaf kılgıçlar, öşe yerde ibadet kılgıçlar, rükû üçün pak tutun de büyürdük. Masjidde hizmetini kılıyorlar. Masjidini pak tutuyorlar da Allah Teala iki de uluğ peygamber gibi büyürdü. Endi hazır günde bunun mukabili de ticaret merkezlerine saplanırken pulu görün. Sayılgahlar, daroşkaları, yüleyleri, divarları, darahları, şuna kapul saplanadı ki, uydan çıkadı da bir narsa. Şimdi ayrı mahalle mescidleri var, onu yan bir ahvalını görün. Taharat anası ki şüpür yetemedi yanları var. Ana şu mahalle mescidlerinin abadançılığını, şu mahallede şekiyon ahli devlet akeler harap koysa bu muydu mu? Ne demediyiz? Arzımagan pulizge şu taharat anası zor olup kaladı. Arzımagan pulizge ıssık olup kaladı masjid. Arzımagan pulizge masjid salkın olup kaladı. Sizge devlet ne demeye bir yanıdı. Kirip durup bu mahallede bir 3-4 çakası var adam yok mu devar ginkeladı. Var ona kalarım. Lekin kimiydi. Damla masjid kesarplaş yakıda fazileti yapıradı zor. Yakşı da üye baradı. İttama yakşı olup kaladı yani. Bazı masjidlerde svetige pul tapamaydı. Yaratkanı, ısıtkanı. Svetige. Öşü ülpaçlılık kesarplayken pul izi bittasını verip koyun da iki ay svetini pul oladı öşü. Kımimize. Şimdi masjidde kim abad kılarken? Allah'a ve kıyamet günü iman kiltirgen takvali bandalar abad kılarken. Mana endi nima uchun masjidlar Alloh uchun mahbub joy? Nima uchun bozorlar Alloh uchun mabg'uz joy? Endi bilib oldingmi? Bu ikkisi barobar bo'ladimi birodarlar? Endi savol. O'zingizga bering bu savolni. Sizning qalbingiz bozorga bog'langanmi? Yoki masjidga bog'langanmi? Allohning uylari. Unda Allohning tavhidini isbotlaydigan kishilar bor. Unda Allohning kalimasi zikr qilinadi. Unda ozon jaranglaydi. Unda faqatgina qalbi iymon bilan to'lgan kishilargina obod qiladi. Uni quradi, xizmatda turadi, musulmonlarga sharoitni muhayyo qiladi, istadi, sovutadi, Qur'on o'qiydi, zikr bilan Allohning uyini faqatgina Alloh va qiyomat kuni iymon keltirgan kishilargina obod qiladi. Masjidlar va bozorlar. Bu ikkalasi hargiz teng bo'lmaydi. Aqulu qavli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum.